Hurmatli aka ukalar, bugun mana Pastdarg'om jumadan ukalarimiz kelganlar. 2020-yil Damasimizni 6300 dollarga baholab, 6 oylik nasiya savdoga chiqarib beryapmiz. Boshidan 1000 dollar pul bilan bo'ldi, to'g'rimi? Shunday. Baraka 1000 dollar bilan. Shunday keyin jo'ralar, bitta narsada shu narsani ertaga uzishga ko'zinglar yetsa, marhamat olmangizlar, zo'r narsani berib yuboryapman. Olib borib jumaga tekshiringlar. Bo'lmaydi hamda. Xudo xohlasa, yaxshi kunga mininglar, salomat bo'linglar, baraka bo'ldi mana. Ukajon, yaxshi kunga mininglar. Mashinamiz ayli u yo'lni u tomoniga turibdi, hozir bir ko'rsatamiz. Ha, bitta uni ham tushiringda, dahshat narsachani berdik lekin akamizga. Yaxshi kunga mininglar, kelaverasizlar. YouTube'dan obunachilar. Mana hali yana bu yerga mashinalarimiz bor, kechki savdomiz bo'ldi hozir. Ana shu 20-yil Damaschani zo'rini berdik. Sog' salomat bo'linglar. Kelib turasizlar. Omon bo'linglar. Musofirda yurganlarga salom deb qo'ying. Hammaga salom. Sog' bo'linglar.